Assalomu alaykum. Technogadget uz kanaliga xush kelibsiz. Bugun Nothing Phone haqida gaplashamiz. Nothing Phone. Nothing degani hech narsa degani, ya'ni hech qanaqangi telefon degani. Umuman Nothing qayerdan kelib chiqdi? Karl Pekin o'zi har doim Telegram kanalimizga agar obuna bo'lgan bo'lsangiz, smartfon haqida doimiy ravishda qanaqadir videolar, ma'lumotlar demak joylab turgan edik kanalimizda va ko'pchilik nima telefon bu, nima bu? Bugun taqdimotda ham dars hattoki tanishlarim nima bu, nima bo'ladi o'zi deb ko'pchilik so'radi, hayron bo'ldi. Zo'rmi shunchalik deb. Umuman texnik jihatlarni oladigan bo'lsangiz, ja unaqangi zo'r smartfon emas. Keyinlar oldin aynan mana shu Nothing Phone smartfonining asoschisi Karl Pei haqida gapirsak, Karl Pei kim? Va nima orqali demak bu Karl Pei degan nomiga munosib bir odam bo'ldi. Demak OnePlus smartfonini bilasizlar, OnePlus smartfon sozini. Ayniqsa OnePlus 7 smartfonni butun dunyo juda ham yaxshi tanishni boshladi. Bizga bo'lsa OnePlus 3, 5, 6 seriyasidagi smartfonlarni juda ham qiziqib ishlatganmiz ham, ishlatmagan bo'lsa ham, ayrim seriyadagi smartfonlarni juda ham qiziqib ushbu smartfonlar haqida ma'lumotlar yig'ib ko'rib borardik. Demak, OnePlus o'sha aynan tezkor grafik qobig'iga ega bo'lgan smartfonligi bilan har doim yaxshi texnik jihatlar, ya'ni flagmanlarga xos bo'lgan texnik jihatlar, ya'ni asosiy protsessor, display, akkumulyator tezkor quvvatlash degan narsalar bilan aynan ko'pgina mana shu smartfonlarga qiziqadigan odamlarni o'ziga jalb qilardi va qiziqtirardi. Va har doim OnePlus smartfonlari flagmanlar qotili degan nomni olib borardi va OnePlus 7 ga kelgan haqiqiy qotilga aylandi. Ya'ni texnik jihatlari juda ham ko'p bir o'ziga yarasha display yangilanish tezligi 90 Hz bo'lishi Android smartfonlar uchun bu juda ham muhim narsa edi. Sababi Android operatsion tizimini va iOS ya'ni Apple iPhone smartfonlardagi operatsion tizim ishlashi sal boshqacharoq sababli aynan Androidda display yangilanish tezligi baland bo'lsa, shunchalik ravon yaxshi ishlashini ta'minlab berardi va bu aynan OnePlus 7 smartfonining birinchi yillaridan bo'lib chiqdi. Display sifati deysizmi, display qalinligi, xullas kelon, mana shunaqangi turli xil texnik jihatlar aynan o'sha yildada demak 90 Hz display yangilanish tezligiga ega bo'lgan smartfon birinchi chiqsa, o'sha smartfon haqiqatan ham demak texnologiyada juda ham katta bir qadam oldinga tashlaganini ko'rishimiz, sezishimiz mumkin edi. Hozir esa 200-300 dollarlik telefonlarda ham 90 Hz display yangilanish tezligiga ega smartfonlar chiqyapti. Demak Nothing Phone asoschisi, ya'ni o'sha OnePlus juda ham katta yuqori darajaga ko'targan, ya'ni reklamalarni joyiga qo'ygan va umuman texnik jihatlar va boshqa jihatlarni joyiga qo'ygan Karl Pei, demak OnePlus dan ajralib chiqib, Nothing degan kompaniyani ochdi va birinchi smartfoni bu Nothing Phone 1. Undan oldin aynan Nothing naushniklarini ham taqdim etishgan edi. Taqdimot juda ham oddiy bo'ldi, hozir ko'ryapsizlar, o'tirib gapirib o'tiryapti. Xuddi bizani videolarimizga o'xshagan juda ham oddiygina taqdimot bo'lib o'tdi. Aynan taqdimotda juda ham bir ko'p ma'lumotga ega bo'lmadik, lekin asosiy, demak, texnik jihatlardan tashqari o'ziga yarasha bir qanaqadir ishlab chiqarish jarayonida mana shu smartfon ustida ish olib borishganda qanaqangi qiyinchiliklar bo'ldi va nimalarni ustida ish olib borishgani haqida qisqacha gapirib berishdi. Yarim soatlik taqdimot bo'ldi va umuman smartfon haqida ko'proq aynan boshqa, demak, bu taqdimot tugagandan keyin blogerlarga bilasizlar ushbu smartfonni jo'natishadi va ular obzor qilishni boshlaydi. Demak, ikkita bloger videosini ko'rdim va ana o'sha video va mana shu yarim soatlik taqdimotdan ma'lumotlarni sizga yetkazishni boshlaymiz. Birinchi aynan smartfonni dizayndan boshlaylik, keyin aynan korobkasida qanaqa holatga kelishini ham ko'rib o'tamiz. Dizayni undan oldin bilib oldinglar qanaqaligini, hattoki MKBHD, ya'ni Marcus Brownlee amerikalik bloger aynan dizayniga, orqasidagi o'sha chiroqlariga, chiroqlar qanaqa ishlashi, ringtonlarda qanaqa ko'rinishi degan savollarga allaqachon javob berib bo'ldi. Ya'ni dizayni yonlari tekis, xuddi iPhone smartfonlariga o'xshaydi. Orqadagi kamerasi ikkita kameradan iborat va mana shu kamerani ko'proq mana bu Wall-ning ko'zlariga o'xshatishyapti. Qanaqadir miqdorda o'xshaydi. Mana shu ikkita kamerasining atrofida yana LED chiroqlariga ham ega va umuman orqasidagi chiroqlari turli xil ringtonlarga qarab turib quvvatlash jarayonida, simsiz quvvatlash jarayonida va turli xil mana shu holatlarga qarab turib LED chiroqlari o'zgaradi. Hattoki bu smartfon reversiv, ya'ni o'zidan quvvat berishga ham imkoniga ega va mana shu holatda ham, demak,
chirog'i o'zgacha yonadi. Unboxing videosini ko'rishimiz mumkin. Juda ham ingichka korobkada va korobkasi odatiy emas, balki faqat kuni shu yonidan ochiladi va yonidan ikkita qismdan iborat smartfon va qo'shimcha aksessuarlar. Ya'ni aksessuarlarda faqatgina kabel bor, hattoki chexol ham yo'q. Nolini Telegramda yangiliklarni joylaganimizda aynan chexol ham komplektda keladi degan edik. Yo'q, chexol kelmas ekan. Quvvatlash moslamasi kelmasligi, mayli endi chexol ham kelmas ekan. Demak, blogerlarga chexollarni ham jo'natishgan. Smartfon asosiy ko'rkamligi bu aynan orqasidagi shaffofligi va o'sha orqa qismi paneldagi elementlarni ko'rinishi bilan birgalikda aynan o'sha led chiroqlarni yonishi. Demak, ushbu smartfonga asosan shaffof chexollarni ishlatishimizga to'g'ri keladi. Boshqa chexollar menimcha o'rnatish umuman iloji yo'q. Smartfon oq va qora ranglari bor. Shaxsan menga qora rangli versiyasi yoqdi. Qora rangi juda ham zo'r chiroyli ko'rinar ekan. Displeyi AMOLED 655 dyum 60 Hz dan 120 Hz displey yangilanishini qo'llab-quvvatlaydi. O'lchami 1080 ga 2400, yorug'lik 500 dan 1000 nitgacha. HDR 10+ kontent ham qo'llab-quvvatlaydi va 1 dyumga piksellar soni 420 ppi. Corning Gorilla Glass shishasidan himoyalangan va oldi kamerasi aynan chap burchagida joylashtirilgan. Umuman olganda aynan chiroyli bo'yicha mana shu kamera joylashuvi yaxshi, lekin aynan selfie kameraga video oladigan bo'lsa, sal qishu tomondan olinadi, aynan mana shu yon tomonda joylashtirilgan oldi kamerasi. Protsessori Snapdragon 778G Plus bilan jihozlangan. Biz buni Snapdragon yangi avloddagi protsessoridan jihozlanadi deb o'ylagan edik, lekin CarPlay aynan mana shu protsessor vaqt bilan sinalgan protsessor va umuman smartfon ustida ishlash yangi protsessor uchun, demak, qisqa vaqt ichida mana shu protsessorga hamma narsani moslashtirishga to'g'ri keladi. Aynan Snapdragon 778G Plus simsiz quvvat olish imkoniga ega emas, lekin aynan mana shu smartfon uchun mana shu protsessor bilan smartfonni uyg'unlikda ishlashgan, bu juda ham yaxshi. Bundan tashqari 5G ni ham qo'llab-quvvatlaydi, Wi-Fi 6 ni qo'llab-quvvatlaydi, albatta NFC modulini ham qo'llab-quvvatlaydi. Akkumulyatori 4500 mAh va 33 vatli simli, 15 vatli simsiz va 5 vatli reversiv, ya'ni o'zidan quvvat berish imkoniga ega. Reversiv o'zidan quvvat berish nima desa, aynan aytaylik simsiz quvvatlash qo'llab-quvvatlaydigan naushnikimiz smartfon ustiga qo'yadigan bo'lsa, smartfonimiz mana shu gadjetimizga quvvat beradi. Yoki smart soatimiz smartfon ustiga qo'yadigan bo'lsa, quvvat beradi, mana shu o'zidan quvvat berish, ya'ni reversiv quvvat berish deb nomlanadi. Diodlari nafaqat rington, kruch qo'ng'iroqlar, turli xil ma'lumotlar, balki kamerasini yoqqanda ham ishlatsa bo'ladi. Aynan diodini va bundan tashqari aynan o'sha kamerasidagi flash chiroqiga ham ega. Aytaylik, qop-qorong'i joyda yaqinroq obyekt rasmga olaman desiz, mana shu diodlarni yoqib turib rasmga oladigan bo'lsa, juda ham yaxshi suratlarni amalga oshirsa bo'ladi. Kameralari asosiy kamerasi ikkita kamera modulidan iborat, ikkalasi ham 50 megapiksel. Birinchi kamera moduli diafragmasi F-Bruce 88 Sony IMX766 bilan jihozlangan, optik va elektron stabilizatsiyaga ega. Asosiy kamerasida 4K 30 fps kechon va Full HD 360 fps kechon videosi bo'ladi. Nima sababdan 4K 60 fps kechon bo'lmaydi desa, aynan mana shu chipseti, ya'ni Snapdragon 778G Plus 4K 60 fpsda video olishi qo'llab-quvvatlamaydi. Mana shu bir yomon tomonlaridan biri. Smartfon barmoq izi skaner displey ostida joylashtirilgan, stereo dinamikaga ega, IP53 darajada suv va chaynak himoyaga ham ega. Smartfon Android 12 va Nothing OS grafik qobig'iga ega. Aynan OnePlus smartfonlar ham o'sha grafik qobig'i juda ham tezkorligi bilan ajralib turardi. Demak, Nothing smartfoni ham mana shu, demak, grafik qobig'i juda ham yengilligi, osonligi, tezkorligi bilan, hattoki stock va Android yoki toza Android deymiz o'zbekcha esa, Google Pixel smartfonlarda bu toza Android ishlatiladi va mana shu Nothing OS ham xuddi mana shu Google Pixelga o'xshagan toza Android asosida, lekin o'ziga yarasha yengilliklari bor. Misol uchun, birinchi ko'radigan narsamiz albatta grafik qobig'i o'ziga yarasha qanaqa dizayniga ega. Bundan tashqari, shu tepadan ma'lumotlar yoki vazifalar shtorkasini tushiradigan bo'lsa, juda ham chiroyli ishlangan. Oddiygina misol, o'sha Wi-Fi, internet va hotspot yoqish uchun bor yo'g'i bitta tugmada joylashtirilgan va uni swipe orqali yonga surish orqali belgilashimiz mumkin. Bu juda ham qulay, juda ham oson. Bu grafik qobig'i ichidagi bitta kichkinagina joyini aytib o'tyapmiz. Albatta, ushbu smartfonni qo'limizga olib abzor qilganimizda bu haqida yana batafsilroq aytib berishimiz mumkin. Albatta, bu uchun sizlardan like, comment va ushbu videomni do'stingizga maksimal ravishda jo'natsanglar, demak, videomiz maksimal ravishda ko'proq prosmotrga ega bo'lsa, albatta, biz ham mana shunaqangi jonli abzorlarni qilishga harakat qilamiz.
da narxlari Euro'da 8128 GB'li versiyası 469, 8256'lığı 499 ve 12256 GB'li versiyası 549 Euro'dan satıladı. Aynen taqdimot London'da bo'lib o'tdi. Karl Pay o'zi aynan o'sha Yevropada, Yevropa shaharlarida ofislari bor va o'sha ofislarda uchib yurib qanaqa ishlaganlar haqida ham taqdimotdan oldin bir nechta videolar qilishgan edi. Aynan o'sha videolarda mana shu Nothing Phone qanaqa ko'rinishdaligini ko'rgan edik, qiziqqan edik. Hozir esa mana maksimal, demak, texnik jihatlari ham, dizayni ham, hattoki komplektda qanaqa holatda kelishlarini ham ko'rishimiz mumkin. Umuman olganda, smartfon qiziqarli. Narxi degan narsa bor, aynan narx va texnik jihatlari. Albatta, texnik jihatlardan tashqari, bu yerda aynan smartfonni ko'proq uni ichki xususiyatlari, ya'ni grafik qobig'i, o'sha dizayni qanaqa ishlanganligi, bu ko'p narsaga bog'liq. Aytaylik, Snapdragon 778G+ unaqa kuchli protsessor emas, lekin grafik qobig'i, operativ xotira turi LPDDR5, doimiy xotira turi UFS3.1. Aynan mana shular hammasi tizim bilan birgalikda mujassamlikda ishlaydigan bo'lsa, yaxshi sozlangan bo'lsa, ya'ni Android smartfonida operativ xotirani yeb qo'yish degan narsa bor. Aynan mana shu narsalarni yaxshi sozlashgan bo'lsa, menimcha Nothing Phone smartfonni bemalol ishlatsak bo'ladi. Ya'ni Nothing Phone smartfoni 3 yilgacha Android yangilanishi va 4 yilgacha xavfsizlik yangilanishlarini qo'llab-quvvatlaydigan smartfon. Albatta, bu qanchalik yaxshi yoki yomon degan savolga sizlar kommentda javob berishga harakat qilinglar. Mani fikrimcha, albatta smartfon ishlatib ko'rgandan keyin, bir muncha muddatdan keyin aniq aytishimiz mumkin, haqiqatdan ham Karl Pay zo'r smartfon qildi deb yoki bu yana bir reklama marketing usullaridan biri qo'yishimiz ham mumkin. Albatta, videoni shu joygacha ko'rganlarga kattakon rahmat. Bizani ijtimoiy tarmoqlarda kuzatish esingizdan chiqmasin. Keyingi videoda ko'rishguncha, assalomu alaykum.